Hurmatli aziz kuzatuvchilar, hayit stoliga bemalol foydali PP, semirtirmaydigan mahsulotlarimizni zakaz qildirib, maza qilib, hayit dasturxonida yeb olishinglar mumkin. Dasturxoninglarni bezatib, mana PP eklerlarimiz shakar va oqunsiz. PP медовик imiz hech qanaqa oqun va shakarlari yo'q. Shuningdek, PP hattoki сосиска в тесте bor bolajonlarimiz uchun. Shuningdek, mana bu judayam hammaga yoqayotgan PP рогалик imiz. Talqonlarimiz, mana PP talqonlarimiz tarkibida qovoq urug'i va yong'og'i bor. Mana bu PP lochiralarimiz qaymoq bilan yesa, shunaqa zo'r erib ketadi og'izda. Judayam mazali, hammaga yoqyapti. PP mas variantlari ham bor, сосиска в тесте va rastigaylarni, va rastigayni PP varianti ham bor. Kepak uni tarkibida bor, judayam mazali. Tarkibida начинка si buni go'sht va sabzavotli. Judayam приятно, og'izda eriydigan, hammasi judayam mazali bo'lgan mana pishiriqlarimiz tayyor. Bemalol zakaz qilib olishinglar mumkin.